Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar. Dars dasturlash bo'yicha bugun do while loop haqida gaplashamiz. O'tgan darsda while'ni o'zi haqida gaplashgandik. Bu yerda ko'rsatib qo'yibdi. Do while nima uchun kerak va qanday o'rinlarda foydalanilishi haqida. Bu yerda sintaksisi, yozilishi qanaqa bajarilishi haqida, demak, blok sxema ko'rinishida ko'rsatib o'tilgan. Va bu yerda namuna berilyapti. Misol bunda undan 0 gacha raqamlarni, demak, natija sifatida ko'rsatib o'tilgan. Biz real misolda endi o'tgan darsdagidek davom ettiramiz. Raqam o'zgaruvchi olamiz. Masalan, raqam barobar, masalan, 10. Endi o'tgan darsda while haqida gaplashgandik. Bugun endi do while haqida gaplashamiz. Demak, ko'rinish shunaqa. Bunda endi shart ochilgandan keyin qavs, qavsdan keyin yoziladi. While, demak, raqam katta yoki teng. Demak, 1 gacha chiqarib bersin ekranga. Va bu yerda print yozamiz. Printer raqam, demak, bizga natija chiqsin va raqamni bittaga kamaytirishni ko'rishimiz kerak. Demak, yozilish shu, randa bosamiz. Va 10 chiqdi, sabab nimaga? Demak, 10 chiqqa, 10 ni o'zi chiqdi. Sabab bu yerda shart xato ketdi. Shartni o'zgartirib qo'yamiz va randa bosamiz. Demak, mana 10 dan 1 gacha bo'lgan raqamlar ekranda ko'rsatib o'tildi. Endi buni teskarisini qilsak, agar xuddi o'tgan darsdagidek for'da ham ko'rsatdik, while'ni o'zida ham. Bunga 1 qilamiz. O'zgaruvchini qiymatini buni bittaga oshirardik va shartni boyagidek teskari yozishimiz kerak va randa bosamiz. 1 dan 10 gacha chiqish kerak edi. Chiqmadi. Sabab bunda 10 yozmadik. Ko'rasizmi, oddiy bitta o'sha xato dasturda juda katta xatolarni keltirib chiqaradi. Demak, mana 1 dan 10 gacha bo'lgan raqamlar ekranga namoyish qilinmoqda. Demak, bu ham oddiy. Bunda shart, demak, do ni ochyapmiz, yopilgandan keyin shart berilyapti. Tushunarli. Va do ni ichida ekranda o'sha shart berilgan natijani chiqarish ko'rsatilyapti va bittaga oshirish nazarda tutilgan. Demak, hozircha qisqacha dars shu. Saytda ham ushbu misollar namuna sifatida ko'rsatilgan. Barchaga rahmat, salomat bo'ling.